qora tanliklar ham odam deya targ'ib qilmoqda yangi harakat. Los-Anjelesda politsiya xitoycha ham gapiradi. Silikon sohili. Yangi texnologik firmalar makoni. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Bu mamlakatda qora tanlilar ham odam deb nomlangan harakat politsiya zulmiga chek qo'yishga, adliya tizimini isloq qilishga da'vat etmoqda. Asosan yosh qora tanli faollardan tuzilgan harakat ijtimoiy fikrni o'zgartirish ilinjida siyosatchilarni bu yo'lda konkret qadam tashlashga undamoqda. Black Lives Matter. Black Lives Matter. Black Lives Matter. 2014-yilda paydo bo'lgan harakat a'zolari Washingtonda o'tgan yirik namoyishda qatnashdi. AQShning bir necha shaharlarida politsiyaning qattiqqo'lligi oqibatida bir necha qora tanli jon berganidan so'ng harakatga kelgan bu guruh a'zolarining aytishicha, afroamerikaliklar yashaydigan mahallalarda aholini kamsitish va politsiya zulmiga chek qo'yish vaqti keldi. Xalq sifatida shu maqsad sari to'planishimiz juda muhimdir. Qora tanlilar ham odam harakati ijtimoiy sahifalarda, ko'cha namoyishlarida tarafdor orttirmoqda. Politsiya odamlarni himoya qilishi kerak, ular esa aksincha zulm qilmoqda. Odamlar oliy adliya tizimidan bu bilan shug'ullanishni talab qilishi kerak. Harakat mamlakatning 10 dan ortiq burchagida o'z idoralarini ochdi. Tarafdorlarning aksariyati siyosiy jihatdan mustaqil. Yaqinda ular Seattle shahrida saylov kampaniyasida qatnashgan demokratlardan prezidentlikka nomzod Bernie Sanders bilan muloqot qildi. Men progressiv kuchlarga to'la bu shaharda irqchilik qanchalik kuchli ekanini bir nega aytmoqchi edim. Tanqidchilarga ko'ra, harakat qonunchilarga o'z so'zini o'tkaza olmayapti. Ko'plab yigitlarning politsiya qo'lidan o'lgani haqida Facebook va boshqa ijtimoiy sahifalar orqali bilish mumkin, ammo harakat yetakchilari sust, yetarli darajada faol ishlamayapti. Houston shahrida qora tanli bir odam sherif o'rinbosarini otib ketganidan so'ng ayrim politsiyachilar bu harakatni ziddiyatlarni kuchaytirayotganlikda aybladi. Qora tanlilar ham odam ekanini bilamiz, politsiyachilar ham odam. Hammani odam deganimiz to'g'ri bo'lmasmidi? Bunda yondashuvga hamma ham qo'shilmaydi. Qora tanlilar ham odam deb boshqalar odam emas demoqchi emasmiz. Biz shunchaki boshqalarning bizni tushunishlarini istaymiz. Buning uchun esa omon qolishimiz kerak. Sobiq amerikacha futbol o'yinchisi Ray Lewis. Har bir inson hayotining qadri bor. Inson terisining qanday bo'lishi ahamiyatsiz. Qaysi irqqa mansub bo'lishingizning ahamiyati yo'q. Qora tanlilar ham odam harakatining yetakchilariga ko'ra, uning faollari adliya tizimini isloq qilish va faollarning yangi avlodini tarbiyalashda muhim rol o'ynamoqda. Odil Ro'zaliyev, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbasi.